Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon Uz kanalimda Avtoobzor kanalimda obunachilar, bizni muntazam kuzatib borgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari hamda avtomashina, avtomobil ishqibozlari. Mana buni haftaning chorshanba kuni 14 yanvar 2026-yil biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Qo'qon mashina bozoriga kelganmiz. Inshaalloh bugun sizlarga Qo'qon mashina bozori narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, bo'lmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonda qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib qo'ng'iroqchalar ochib bo'ldi. Qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib boradigan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, bu video syomkamiz bugungi bozor hisobidan ikkinchi video syomkamiz bo'ladi. Birinchi syomkamizda xohlasa Damaslar qatoridan Damaslar narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tdik. Xohlasa bu video syomkamiz bu qismida xohlasa Matizlar qatoridan Matizlar narxlarini chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib, ma'lumotni olib berishga harakat qilamiz. Arzimagan mehnatimizni qadrlab, mana shunaqa like tugmasini bosib, поддержка da bo'lib turaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana shu Matizimizdan boshladik obzorimizni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boy aka, tuzukmisiz? 2006-yil. 2006. Xo'p, yurgani? Yurgani 200 ming. 200 ming. Краска si qanaqa? Краска si 30% chaqa chuqasi sepilgan. Ha, 30%. Stara Arqonli pechat. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. 2000 mashina benzinda 2000. Aha. Простой rul gidravlika. Aha. To'rtta baloni yangi, motor ходовой коробка da ishi yo'q, tanlama. Ishi yo'q, xudo xohlasa. 2006-yil. Bitta salon holatlarini bitta ko'rsatib qo'yadigan. Bemalol. Mana. Qo'llik чехол lari yangi aka. Yangi. Rul gidravlika. Rul gidravlika. Dokumentlar sizlar xohlagan usulda bo'ladi. Aybi yo'q, xudo xohlasa mashinani. Faqat Sarfi minish yo'q. kerak shu egasi. Minsa bo'ldi, ha? Gap yo'q. Motor holatini bitta ko'rsatib qo'yaylik. Ochib oldi. Ochiq ekan, ha? Ochiq, ochiq. Mana. Hurmatli obunachilar, motor holatlar. Motorda ishi yo'qmi axir? Yo'q aslida. Коробка ходовой hammasi yaxshi, xudo xohlasa. Faqat oladi buni. Puli nechi pul deyapti boy aka buni? Pulini 2,5 o'tib beramiz. 2,5 dan o'tib beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi? Bozor nechi pul qildi so'ramasa? 19 qildi. 19 qildi. Belga yo'q. Yo'q, bermaydi. Qo'shilsa sotamiz. Qo'shilsa beramiz. Xizmat bilan bitadimi axir? Bitadi inshaalloh. Dokument qanaqa bo'ladi? Dokument 01 aka. Shu oluvchilar Любой xohlagan dokument usulda bo'ladi. Generalni ham berilaveradi, a? Generalni ham bo'ladi. General ham berilaveradi, a? Простой Muammo ham, bo'lmaydi. hammasi bo'ladi. Telefon nomer boy aka? Bitta bitadi. 91lik. 91lik. 293 91lik 293 99 99 09. 09. Ming normal insonlar bo'lsa aloqa ko'radi. Ha, albatta. Gap yo'q. Boyga rahmat, bozor bersin. Sog' bo'ling. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa ko'rasizlar. Mashinani ishi yo'q deyishyapti xohlasa. 2006-yil. Boyga rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizlarimiz. Ikkalasi ham Matiz 5 ekan, ha? Mana shundan boshlar ekan. Yili necha aka bunimiz? 2012. 2012. Краска si qanaqa? Краска si bitta bor, qoldi butun. Ha, страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Yurgani qancha bo'ldi buni aka? 257 ming. Halol o'zini aka. Mana, hurmatli obunachilar, 2012 257 ming halol deyishyapti yurgani. Traktor ko'rsatib o'tiramiz. Страшный удар kaltagi yo'q deyishyapti. Bu yerda chaqa chuqalarga sepilgan ekan. Hurmatli obunachilar, bitta salon holatini ko'rsatamiz. Matiz 5. Mana polilar tashalgan, чехол lar taqilgan, чехол lar bir qator ko'rib olinadigan ekan. Чехол larda ishi bor ekan. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari orqa salon, hurmatli obunachilar. Mana qator ko'rsatib o'tiramiz sizlarga qo'ldan kelgancha. Motor ochiqmi aka? Gaz, metan ochilmadi. Uchta qo'l. Mana. Ishlaydi aka konditsioner. Plyus metani ham bor, xohlasa. Metani bor. Metani bor. Puli nechi pul deyapti boy aka? 3100 dan tushib. 3100. Коробка, motormi, ходовойlar? Tanaqa, xudo xohlasa. 3100 dan tushib beramiz. Bermaganimiz bo'ldimi? Nechi pul qildi bozor? Berganimiz yo'q. 2700 ga berilmaydi. Qo'shilsa sotamiz. Ozmoz bilan bitadimi axir, xudo xohlasa? Dokumentdan muammo bo'lmaydi, a? Yo'q, yo'q. Любой dokument bitaveradi, a? Kunda generalniyda xohlasa gendan gen qilib beramiz. 3 oycha minadi. Ha. 3 oycha generalni qilib beriladi. Qolgan keyin o'tkazib olish kerak, to'g'ri keladi. Shunaqami? Salkam 3 yili bor. Salkam 3 yili bor, ha? Ha. Yangi generalniy qilingan. Ha, yangi bo'ldi. Bunisi Bu 2008. 2008. Краска si qanaqa endi buni? Краска si. Orqa oldi butun. Orqa oldi butun. Краска bor, ha, mana Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Orqa oldi butun ekan, hurmatli obunachilar. Yurgani qancha buni aka? Buni nimasi yurgani, ishlagani yo'q. Ishlagan yo'q, spidometr ha. Korobka motorlarda ishi yo'qmi axir? Motor ходовой. Yangi qo'yilgan aka. Hop, Motor yangi qilingan. Motor yangi qilingan. Ishi yo'q, ha, xolos ha. Ходовой lar mana, hurmatli obunachilar, salon holatlari. Чехол lar taqilgan, polilar tashlangan ekan, hurmatli obunachilar. Mana. Шампан свет deymi? Shop страшный удар kaltagi yo'q deyishyapti, hurmatli obunachilar. Rextovkali ishlar bor. Ha. Endi oz-moz kuzovda ishi bor ekanda endi. Ha. Mana, hurmatli obunachilar, benzindami bu? Gazi ham bor ekan, ha? Gaz, benzin. Gazi ham bor, benzini ham bor. Motorda ishi yo'q, xudo xohlasa. Yo'q, motorda umuman ishi yo'q. Kuzovda oz-moz endi ishi bor ekan. Puli nechi pul deyapti boy aka buni? 26 dan tushib. 2600 dan. Shu beramiz. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi boy aka buni? Buni endi jinday bo'ldi olib chiqqanimiz. Ha. Hali jazman so'rashga yo'q hali, ha? Buni ham dokumentda muammo bo'lmaydi, ha? Ha, buni gen qilib berilaveradi. Gen qilib berilaveradi, ha? Egasidan. Egasidan. Telefon nomer boy aka? 91lik 91lik 750 91lik 750 27 72. 27 72. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaveradi xohlasa. Kelishtirib beramiz, ha, xohlasa. Kelasiz. Bunisi 2000 nechi dedik? 12. 2012, bunisi 2008. Bunisi 2600 dan o'tib beramiz. Ha. Bunisi Buni 3100 dan. 3100 dan o'tib beramiz, ha. Boy aka rahmat, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Matiz 5. Bunisi 2008, bunisi 2012. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz oqidan. Bu простой deyiladimi, nima deyiladi bu? Matiz простой, rolla gidravlik, ha? Hop, 2009-yil. Краска si qayerda bor dedingiz, boy aka? Chap tomondan kapot qanot. Ha, kapot qanot. Ichiga o'tmagan. Ha, страшный удар kaltagi yo'q, xolos, ha? Motorlarda ishi yo'qmi axir? Mana motor holatlarini bitta ko'rsatib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Mana. Motor benzindami faqat, boy aka? Benzinda. Gaz ko'rmagan. Ishlarni olaversa. Bo'ldi. Ochib ko'ring. Bitta salon holatlarini ko'rsatamiz, hurmatli obunachilar. Mana. Salon holatlari, hurmatli obunachilar, 2009-yil. Mana. Ichiga o'tmagan. Yurgani 88 ming nima bo'ldi, lekin tabloga javob bermaymiz deyishyapti. Tablo 88 mingga ko'rsatyapti. Mana. Mana orqa tarafdagi xonadonlar, hurmatli obunachilar. Butun xudo xohlasa. Motor mashinada ishi yo'q, xudo xohlasa, kamchilik yo'q, ha? Nima kamchilik? Faqat minish kerak, ha? Puli nechi pul deyapmiz? 3000 kam bor. 3000 kami bor. 3000 dan shu beramiz. Bermaganimiz nechi pul bo'ldi, boy aka? Nechi pulni ko'rdi sir olmasa? Bitta savdo qilgan yo'q, uyda 26 ga berganimiz. 2600 ga. Berilgan yo'q. Naqd pul bo'lsa 28 ga beraveramiz. Agar bir 1000 dollar puli borlarga bu 6 oyga nasiya ham qilib berilaveradi. Ha, 1000 dollar pul borga 6 oyga nasiya ham qilib beraveramiz, ha? O'zaro kelishgan holatda. Dokumentdan muammo bo'lmaydi. Yo, dokumentda muammo bo'lmaydi. Xohlasa generalni? 1000 dollar berganga sal general qilib berilaveradi. Ha, general qilib beraveradi. Любой dokument turadi, avlodkalar, ha? Telefon nomer boy aka? 90lik 90lik xo'sh 360 90lik 360 29 60. 29 61. Qayerda mashinasi boy aka o'zi? Mashina Beshariqdagi, o'zimiz Bag'doddan. Ha, mashina Beshariqdagi, hozir Bag'dodda turibdi, ha? Bo'ldi. Boy aka rahmat. Bozoringiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, minarman insonlar bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. 2009-yil. Kuzovda ozgina ishi bor xolos. Mana hurmatli obunachilar, sizlarga yana ikkita Matiz ko'rsatib o'tiramiz. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Ha, motorlarda ishi yo'q. Motori ham zo'r. Motorlarda ishi yo'q deyishyapti, faqat kuzovda ishi bor ekan mana kuzovdan ilerida. Kuzovda ishi bor ekan, hurmatli obunachilar, kuzovda ishi bor ekan. Bunisi 2007 dedi, adashmasam 2007-yil Matiz 5. Matiz 5 2007-yil. Ha, mahalla yo'q. Kar motorlarda ishi yo'q deyishyapti. Mana shu yerda faqat kuzovda ishi bor deyishyapti. Hurmatli obunachilar, motorda va mashinani o'zida ishi yo'q deyishyapti. 2100 bo'lsa beraveramiz deyishyapti. 2100 bo'lsa. Matiz 5 motorlarda ishi yo'q ekan, hurmatli obunachilar. Mana shu yerda eshik kuzovda, keyin oldida o'sha buferni tagida, nari tarafda buferda ishi bor ekan kuzovda, hurmatli obunachilar, mana. Mana shu yerda ozgina kuzov bor ishlari bor ekan. Buni nechi pul qilib beramiz bu tog'a? Bulari? Ikkovi ham 201 2100 bo'lsa bo'ldi. O'tib berarmizmi? Yo'q, yo'q. Tushmaymiz ozmoz. 2200 jinday o'tib beramiz. Sunnatiga bo'lsa. Ha. Chaynalib. Bulari 2100. 2100 bo'lsa o'sha jinday xudo beradi foyda. 2100 bo'lsa biz baraka qilaveramiz. Aka Generalni ham bor, avtomobilni keyin. Любой dokument bitiradi. Shiyda bitadi dokument, ha? Bitta o'zimda. Bo'ldi-da. Bunisi 2009-yil. Buni ham motorda ishi yo'q, faqat kuzovda ishi bor, ha? Voy, tog'a. Qanotida xolos. Mana shu yerda. Yaqin oling. Mana. Ko'rsatib o'tiradi. Ey, buni hurmatli obunachilar. Shunga beradi. Ha. Rosa tayyorlagan. Motorlarchi, motorlar. Motorlar zo'r, ha? Buni ham удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa, ha? Pechat deyishyapti, hurmatli obunachilar. Страшный удар kaltagi yo'q deyishyapti. Faqat shu ana shu oldida qanot nimada ishi bor ekan. Простой gidravlika. Orqasi 5 shekil, Gaz, nima, benzin, metan, Kameralari bor, metallari. metallari bor, ha? Срок lari zo'r. Buni nechi pul qilib beramiz? Og'a, bular buni ham 2100. O'tmaymiz bundan ozmoz. Mana shu. 22 kam chaynalib yotamiz. Nechi pul savdo qilib bermaganimiz bo'ldimi bozorda so'ramasa? Yo'q, endi ko'pi 500, 600 dollar bilan nasiyaga kelyapti. Ha, nasiyaga so'rashyapti, ha? Lekin agar 1000 tepasi bo'lsa nasiya kelishaveramiz. Ha, 1000 tepasida bo'lsa kelishaveramiz, ha? O'zimiz Qo'qon atrofi bo'lsa bo'laveradi. Bu ham dokument shiyda bitaveradi, ha? Bitta o'zimda hammasi. Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazaveradi, generalni berilaveradi, ha? Telefon nomer tog'a? 90lik 90lik 866 90lik 77 00. Ha, 90lik 866 77 00, ha? Bo'ldi tog'a. Qayerda turibdi mashina? Qayerdagi o'zi hovli sizniki qayerda? Qo'qonda o'zi. Qo'qonda o'zi, ha? Bo'ldi tog'a, rahmat, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. Faqat kuzovda ishi bor ekan ikkalasini ham. Unisi Matiz 5 2007, unisi Matiz Простой gidravlika 2009. Motorlarda ishi yo'q deyishyapti. Faqat shu tashqi ko'rinishda kuzovda ishi bor ekan. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Matiz 5. Yili nechi dedik boy aka? Yili 2000 2008. Yurgani Yurgan 137. 137 ming. Kraskasi qanaqa boy aka buni? Ha, 50% kraskasi bor. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Ha? Mana hurmatli obunachilar, 2008-yil Matiz 5 137 ming пробег, kraskasi 50% deyishyapti. Страшный удар kaltagi yo'q deyishyapti. Bitta salon holatlarini ko'rsatamiz sizlarga, hurmatli obunachilar. Mana salon holatlari, hurmatli obunachilar. Poliylar tashalgan, чехол lar taqilgan xudo xohlasa. Mana salon holatlari. Degani 137 ming, 138 mingga qoralab qolibdi o'zi. Mana orqadan salon holatlari, ko'rinishlari, hurmatli obunachilar. Tuyagi butun deyishyapti. Motorni ham bitta ko'rsatib yuboramiz, ha? Ochiq motor aka. Mana motor holatlari. Motorda ish yo'qmi axir? Yo'q, motorda расход yo'q. Motor Коробка ходовой hammasi yaxshi, ha? Yaxshi. Gazi ham bor xohlasa. Gazni срок lari yangimi axir? Ha. Gap yo'q. Pul nechi pul deyapti boy aka buni? 27 dan ozgina o'tib. 2700 dan o'tib beramiz. 700 dan ozgina o'tib. Bermaganimiz qancha bo'ldi? So'ramasa. 2300 ga bermadi. 2300 ga berilmadi. Qo'shilsa sotamiz. Ha, hozir qo'shilsa. Ozmoz bilan bitadimi axir? Ha, ozmoz bilan bitadi. Dokumentdan bomba bo'lmaydi, ha? Dokumentdan Любой bomba dokument bo'lmaydi. beraveradi, ha? Bor. Sheyda bitadimi axir? Sheyda bitadi. Sheyda bitaveradi, ha? Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazaveradi, ha? Ha, xohlasa aparmaylar, xohlasa generalniy. Generalniy. Generalniy vakolati bor aka. Chunki generalni vakolati bor. Telefon nomer boy aka? 95lik 95lik 643 643 86 87. 86 87. Mashina qayerda turibdi boy aka? Buvaydan aka. Bo'ydan aka. Gap yo'q. Aloqaga chiqaveradi. Bo'ldi. Boy aka rahmat, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar ana. 2008-yil Matiz 5. Dokument shiyda bitta deyishyapti xohlasa. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matizimiz 2013-yil kraska 50% deyapti, ha, hurmatli boy aka. Страш Aha, страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Страшный удар kaltagi yo'q deyishyapti. Suyagi butun усилитель lar o'ziniki deyishyapti. Orqa oldi pechat deyishyapti, xudo xohlasa. 2013-yil. Motor коробка ходовой larda ish yo'qmi axir boy aka? Bitta motorni ko'rsatib qo'yaylik, keyin ichilariga o'taveramiz, boy aka. 2013-yil, hurmatli obunachilar, Pollux degan ekan bu Matizda Pollux varianti. Mana motor holatlari, hurmatli obunachilar. Коробка ходовой yaxshimi axir xohlasa? Gazlari bor, ha? Gaz, benzin, hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'taveramiz qo'ldan kelgancha. Страшный удар kaltagi yo'q deyishyapti xohlasa. Mana balon holatlari. Mana salon holatlari, hurmatli obunachilar. Poliylar tashalgan, чехол lar taqilgan, hurmatli obunachilar. Mana. Mana. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari. Gazlar turogi yaxshimi axir? Gaz bilan turogi. Pul nechi pul deyapti boy aka buni? 2600. Bermaganimiz bo'ldi, bozor nechi pul qildi so'ramasa? 2300 ga berilmadi. Qo'sha sotamiz. Ozmoz bilan bitadimi axir o'zi mo'ljalga yaqinlashib qolibdi. Bu degani o'sha 2600 deyapti. Bo'ladigan 2600. Dokumentdan muammo bo'lmaydimi axir? Yo'q, gendan gen beraveramiz. Dokument sheyda bitaveradi, Ha? Sheyda bitaveradi, da, ama dokument, ha? Bitaveradi. Olgan joyda murojaat boramiz, bitaveradi. Ha, xohlasa generalni olsa o'tkazib olaveradi, ha? Ha, Bu dokument bitaveradi. bitaveradi. Telefon nomer boy aka? 90lik 90lik. 508 90lik 508 20 91. 20 91, ha? Mashina qayerda turibdi hozir? Qayerda? Qo'qonda. Qo'qonda. ha? Boyga rahmat, bozorni bersin. Sog' bo'ling. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Qo'qonda turibdi ekan. 2013-yil. Kraska Lisboy sirasini ular kalta yo'q deyishyapti. 2600 dan yo bo'lsa, o'tib beramiz 2600 dan, ha, xohlasa. Bo'lar, ha? 2600 bo'lsa baraka ekan, hurmatli obunachilar. Minnatdor insonlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi Matiz 5 deymiz, ha, hurmatli obunachilar, Matiz 5. Yili 2006. Kraskasi? Kraskasi qanotda, chapda o'ng tomon. Mana shu yerda. Boshqa yeri butun xudo xohlasa, ha? Tugagi butun, ha? Sirashni udal kaltagi yo'q deyishyapti hurmatli obunachilar. Mana shu qanotda kraskasi bor ekan. Matiz 5 2006. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari hurmatli obunachilar. Motor ochiqmi boy aka? Motor bitta ko'rsatib o'tib kelayliklar. Motor holatlarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana motor holatlari. Motorlarda ish yo'qmi axir boy aka? Korobka, ходовой, akkumulyatorlar yangi qo'yib qo'yilibdi hurmatli obunachilar. Gazlari bor. Motorda ish yo'q deyishyapti xudo xohlasa. Gazga ham, benzinga ham yuraveradi deyishyapti hurmatli obunachilar. Mana salon holatlari. Poliylar tashalgan, chexollar taqilgan xudo xohlasa mana. Yurgani o'ziniki halol, ha? 324 ming пробег ekan hurmatli obunachilar. Yurgani o'ziniki deyishyapti halol. Motorlarda ishi yo'q deyishyapti. Mana orqa tarafdan bitta ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari. Mana. Pulini nechi pul deyapmiz boy aka buni? 3000. Kami bor. Bermaganimiz bo'ldimi bozorda nechi pul bozor qildi, narx qildi bozor so'ramasa boy aka? 26,5. 2650. Berilgan yo'q. O'zi ozmoz bilan bitib qoladimi axir? Bitiramiz. Bitiramiz, ha, xudo xohlasa. Dokument faqat оформление ga, generalni berilmaydi, ha? Dokument faqat оформление ekan, ya. Hurmatli obunachilar, o'tkazib olish ekan faqat. 3000 dan kami tushib beramiz, xudo xohlasa. Bitiramiz. Telefon nomer boy aka? 99 99lik 304 304 1050. Mashina qayerda turibdi? Qayerda mashinasi? Qayerda turibdi? Guzar. Ha? Toshkent. Toshkent guzari, ha? Qo'qon shahrining ichi, ha? Bo'ldi. Boy aka rahmat, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaveradi. Qo'qon shahrining Toshkent guzarida mashinada turibdi ekan mashina.